Ukajon, nimalar qilib tashlayapsiz? 50 000 so'mdan mehmonxona bor deysizmi? Bo'lishi mumkin emas, ey. Opamiz Toshkentga, Navoiy bozor, haqiqatdan ham o'z ko'zlari bilan ko'rdilar, oilaviy qoldilar. 50 000 so'mdan mehmonxona boshlanadi, azizlar. Обзор qilamiz opamiz bilan. Qani, ketdik. Qani, ketdik. Toshkentda xonalarimiz 50 000 so'mdan boshlanadi, azizlar. Xonada konditsioner, Wi-Fi, televizor, hamma sharoit bor. Bitta layk bosib qo'ying, oilaviy xonalarni ko'ramiz. Qani, ketdik. Agar siz oshna og'aynilaringiz bilan keladigan bo'lsangiz, sizlar uchun 5 kishilik xonalarimiz ham mavjud. Alisher, mani obunachilarim oilaviy kelishni yaxshi ko'radi. Bizaga hamyonbop oilaviy xonalarimizni ko'rsating. Bizani xonalarimiz hammasi hamyonbop, oilaviy xonalarni ko'rsatamiz sizga. Qani, ketdik. Ko'ring. Bu oilaviy xonalar, azizlar, xonada televizor, Wi-Fi, konditsioner, hamma sharoit bor. Eng asosiysi санузел ham ichida ekan. Bitta layk bosib qo'ying shu videoga, men sizga adresni hozir tushuntiraman. Dunyo Hotelda hamma sharoit bor. Sergeli Dunyo Hotel, azizlar, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar, Telegram kanaliga o'tsanglar, lokatsiyalari ham bor. Bitta layk bosib qo'yinglar.